ehtiramman aman. Olga, olga va faqat olga yursagina hamma o'z maqsadiga erishadi. Bu televideniye uchun emas. Bu chin ko'ngildagi rahmat. Hech kim ko'chib kelmasdan birinchi bo'lib men ko'chib keldim. Tadbirkorlik faoliyatimni o'zimiz yashab turgan xonadonimizda tikuvchilik sexini tashkil qilish bilan boshlaganman. Xotin-qizlar faoli endi bugungi kunda o'sha masalalarni to'g'ri qo'ya biladi. Are committed to working for the women and girls of Uzbekistan. Jahon standartlariga yaqinlashamiz. Magistratura mutaxassisligi bo'yicha o'qiyotgan qizlarimiz 13600 nafarni tashkil etyapti. Menga hech kim hozirgacha bir to'siq qilmagan, to'g'risini aytaman. Yorqinoy, bugungi kunda mana shu ayollarni mashina haydashi qulaylikmi yoki hashammi, nima deb o'ylaysiz? Hozirgi kunda qulaylik. Ayollarga farzandlarimni maktabga olib borish, bog'chaga olib borish, ishga borish qiyin emasmi mashina boshqarish? Yo'q, mashina emas, men traktorimman aman. Ya qoil. Mana biz hozir ravon yo'ldamiz. Mashinangiz zamonaviy. Ko'rinib turibdi o'zingizga bo'lgan ishonch ham kuchli. Demak, siz to'g'ri yo'ldasiz. Men o'zim yo'limni topganimga 3 yil bo'ldi. Ya'ni shu tadbirkorlikka kirib kelishingiz, shu katta bir biznesni boshlashingizga hali ko'p vaqt bo'lmabdi-da. Albatta, bularning barchasiga inson intilish bilan erishadi. Maqsadga eltuvchi yo'llar esa yildan-yilga ko'payib va kengayib bormoqda. 2022 yil bahori xotin-qizlar uchun har galgidan-da boshqacha kirib keldi. Ha, aynan 1 mart ular hayotida yangi sahifa ochib bergan kun. Ushbu sanada nihoyatda katta rejalarga asos solindi. Ta'lim kontraktlariga uzoq muddatga foizsiz kredit uchun kelgusi 5 yilda 8 trillion so'm mablag' ajratiladi. 27 ming nafar ayolning uy-joy sharoitini yaxshilash bo'yicha aniq rejalar belgilab olingan. Salomatlik bo'yicha ham chora-tadbirlar keng ko'lamli. Jumladan, joriy yilning o'zida 3 million nafar xotin-qizlar uchun onkologik skrining tekshiruvi tashkil etiladi. Homiladorlik nafaqasi to'lab berish maqsadlari uchun byudjetdan 2022 yilda 200 milliard so'm, 2023 yilda esa 1.7 trillion so'm yo'naltiriladi. Umuman, barcha tashabbus va vazifalar ijrosi uchun 15 trillion so'm mablag' yo'naltiriladi. Hali tarixda bunaqasi bo'lmagan foizsiz va uzoq muddatga kontraktlar uchun bunday to'lov shubhasiz xotin-qizlar larning oliy ta'lim olish imkoniyatlarini yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Odinapa mamlakatimiz xotin-qizlar hayotida tub burilish boshlab bergan o'sha 1 martdagi yig'ilishda davlat rahbari bu imkoniyat hali bizning tariximizda umuman bo'lmagan deya alohida ta'kidlaganlari ham bejiz emas. Va siz mana shu aynan ta'lim yo'nalishida bu imkoniyatlarni nimalarda ko'rasiz? 7 mart kuni davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmon bilan mana shu imtiyozlarning huquqiy asoslari yaratildi. 2021 yilni o'zida o'qishga qabul qilingan talabalarning 60%ini qizlar tashkil etganligini bir quvonarli hol deb qarashimiz kerak. Buni zamirida davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilgan imtiyozlar yotibdi. Mana shu imtiyozlar asosida bugun ularning ulushi soni keskin o'sib bormoqda. 1.8 trillion so'm mablag' yo'naltirilishini hisobiga 2022-23 o'quv yilidan boshlab Markaziy bank tomonidan ajratiladigan 1.8 trillion hisobiga oliy ta'lim muassasasida o'qiyotgan talaba qizlarimizni kontrakt to'lovlari uchun endi 7 yilga mo'ljallangan foizsiz kreditlar ajratilishi belgilab qo'yildi. Foizsiz beriladigan ta'lim kreditlari endi oliy ta'lim muassasalari talabalari, texnikumlar, kollejlarda o'qiyotgan talabalar ta'limni qaysi shaklda o'qishdan qat'iy nazar ularni qo'llab-quvvatlashga qaratilganligi bilan ahamiyatli. Bugun davlat rahbarining ma'rifatli, ilmli, ziyoli ayollar tomon bo'lishlari ham bejiz emas, chunki ziyoga to'la qalb, ma'rifatga yo'g'rilgan dunyoqarash jamiyatni faqat va faqat to'g'ri yo'lga boshlaydi. Aynan bakalavr yo'nalishida qizlar uchun berilgan imkoniyat bo'lsa, magistr qizlarimizni o'qishlari uchun ham 200 milliard so'm ajratilishi bu juda katta raqam va juda katta imkoniyat, to'g'rimi? Bugungi kunda magistratura mutaxassisligi bo'yicha o'qiyotgan qizlarimiz 13600 nafarni tashkil etyapti. Kelgusi o'quv yilidan ularni magistraturada tahsil olishlari uchun kontrakt to'lovlari to'liq davlat tomonidan qoplab berilishi mana shu ilm fan sohasiga kirib kelayotgan qizlarimizni ham ilm fan yo'nalishidagi tadqiqotlarini davom ettirishiga va doktoranturada ham 300 ta yana maqsadli kvota ajratilishi belgilab qo'yildi. Ular ertaga ishlarini davom ettirishga yoki bo'lmasa
qurilish, sanoat, ishlab chiqarish, axborot texnologiyalari va boshqa barcha sohalarda o'sha faoliyat olib borayotgan jamoada ayollarning ulushini ko'payishiga olib keladi va albatta bu ilm fan taraqqiyotiga xizmat qiladi. Endi ta'limning barcha bosqichlari, jumladan ilm ham xotin-qizlar uchun keng yo'l ochmoqda. Birgina magistraturaga o'qishga kirish 7 yillik ta'lim krediti joriy etilganini eshitdik. Bu ham menimcha talabalar uchun yaxshi yangilik. Yana shunday muammo bo'lardiki, universitetda 4 yil kontraktda o'qib, undan keyin magistraturani ham agar o'qishni xohlovchilar yana kontraktga kirib qolsa, o'qimayman, tashib ketish mumkin edi. Lekin hozir yangi qaror chiqdi. Magistraturaga kirgan ayol kishilarga to'liq kontraktni to'lab berish. Bakalavr paytida baribir ota-onamiz to'lagan, unchalik biz qiyinchilikni his qilmaganmiz. Magistraturada o'zimiz ham ishlab, ham o'qish jarayonida bildikki, kontrakt to'lash unchalik ham oson emas ekan, ya'ni o'zim boshimga tushganini his qildim. Va bu hodisa, mayli bir yilligini endi to'ladik, bir yilligini to'lab berilishi juda ham quvonarli hodisa. Juda ham ko'p xotin-qizlarni, o'sha student qizlarni ertaga magistr o'qishga qaror qilishiga ham albatta turtki bo'ladi. Magistratura talabalarini to'lov shartnomalarini to'lab berish imkoniyati bu bizda yana ham xursandchilikni oshirib bordi. Demakki, bu bizga beriladigan yana bir imkoniyat ilmiy salohiyatimizni oshirishga, ularni yanada rivojlantirishga, yurtimiz rivoji uchun yanada ham ko'maklashishga yana bir imkon beradi. Olim bo'lish mashaqqati, buni ushbu zahmatli yo'lni bosib o'tganlar yaxshi bilishadi. Ayniqsa ayol olima bo'lish. Gulnora Jumayeva, o'zbek ayoli, olima ayol sifatida bu haqda fikrlaringiz qanday? Endi buni mashaqqatli, azob-uqubatli deb bo'lmaydi. Chunki bu sohada juda ham ko'p hukumat hujjatlari qabul qilindi, qarorlar, yengilliklar berildi. Lekin muammolar bor baribir. Aytaylik, gumanitar fanlar sohasida ayollarning ishtiroki 70%. Aniq fanlarda masalan 24-25%ni tashkil qiladi. Demak, bu o'rtadagi shu keskin mutanosiblikni qisqartirish kerak bo'ladi. Endi hamma narsa taqqoslaganda bilinadi. Masalan, avvallari mana shu olima bo'lish uchun to'siqlar ham bo'lgan, to'g'rimi? Bugun mana ilm olish uchun ayniqsa ayollar, xotin-qizlar ilmli bo'lish uchun imkoniyatlar kengaymoqda, eshiklar ochilmoqda. Jahon standartlariga yaqinlashyapmiz. Bilasizmi, inson kapitali eng birinchi navbatda, masalan, millat sog'ligi bilan baravar ta'limni hisobga oladi. Ta'lim agar uzluksiz ravishda davom etsa, umr davomida uni natijalari istiqbolli kelajakda bilinadi. Ilm fanga shuncha berilayotgan e'tibordan ehtiyoj nimada? Muammolar nimada edi? Bilasizmi, prezidentimiz bir Oliy Majlisdagi bir chiqishlarda aytgan edilar, chetdan kuzatuvchi bo'lmasligi kerak. Rivojlanishda hamma o'zining hissasini qo'shishi kerak. Ayolning potensiali juda katta. Uni faqat, masalan, uy ro'zg'or ishlari, yumushlariga bog'lab qo'yib, uni potensialdan foydalanmaslik jamiyatga faqat zarar yetkazadi. Ya'ni o'zimizda rezerv kuchlarni oxirigacha safarbar qilmasligimizni bildiradi. Shuning uchun menimcha ayollarni ham shu jamiyatda hamma sohalarda to'laqonli foydalanish kerak. Oliy o'quv yurtlariga masalan 60% xotin-qizlar, qiz bolalar kirgani, ularning ichidan 2000 tasi grant ajratilgani, 2000 tasi uchun ularning hammasi ham hukumat tomonidan yordam bo'lsa, ham ota-onalarini mafkurasini yaxshi tomonga o'zgarayotgani, ko'p narsalarni tushunib yetayotgani, qiz bolalarni, xotinlarini, ayollarini shu jamiyat foydasiga bemalol qo'yib yuborayotgan. Va qolaversa, bugun mana shu jamiyatda u ayolmi, erkakmi, qiz o'g'ilmi qadr topayotganini bir amaldagi ifodasi. Albatta. Hayotda ayollarga nima kerakligi, o'qish, ish, davolanishi, bolalar tarbiyasi, qolaversa oilalardagi har bir qizning orzu istaklari deymizmi? Endi mahallalarda ularning dardi bilan yashaydigan tizim bo'ladi. Mana o'tgan yili ayollar daftari tizimi joriy qilindi. Juda ham bir bu noyob tizim. O'sha xotin-qizlar bilan yaqindan muloqotda bo'lish, ularning muammolarini o'rganish, hal qilishga ko'maklashish, xotin-qizlarni ijtimoiy, iqtisodiy, psixologik, huquqiy jihatlardan qo'llab-quvvatlashni bir noyob mexanizmi joriy etildi va juda ham ko'plab xotin-qizlarimiz mana imtiyozli kreditlar asosida subsidiyalar olish orqali tadbirkorlik
faoliyatini rivojlantirishga, tadbirkorligini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'ldilar. Minglab ayollarimizni kasb hunarlarga o'qitildi, bandligi ta'minlandi, oiladagi o'rni oshdi, uni jamiyatdagi o'rni oshdi. Xotin-qizlar faoliga juda talab, katta talablar qo'yilyapti. Ular birinchidan mana shu xotin-qizlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar, bularni hammasini har bitta imtiyozdan foydalanishni o'zini tartibi bor. O'zining talabi bor. Mana shu xotin-qizlar mana shunday imtiyozlardan, imkoniyatlardan foydalanishi uchun eng yaqin ko'makchi bo'lish kerak. Va qolaversa qo'yilayotgan talablardan biri bu jamoatchilikni mana shu jarayonlarga jalb etish, mahallalardagi shu nuroniy onaxonlarimizni faol bo'lishga undashga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli. Ularga ham ma'lum bir vazifalar belgilandi. Mahallalarda mana ayollar maslahat kengashlari bor. Prezidentimiz shu xotin-qizlarga bag'ishlangan video selektorda oqila ayollar harakatini joriy qilishni, yo'lga qo'yishni taklif qildilar. Mana shunday bir muhim bir tashabbus bilan chiqdilar-da, ana shu oqila ayollar harakatiga ham bugungi kunda o'sha mahallalardagi, tumanlardagi, shaharlardagi eng faol o'sha hayotga munosabati bilan, o'zini ibratli hayot yo'li bilan boshqalarga o'rnak qilib ko'rsatsa arziydigan juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi bunday opa-singillarimiz, onaxonlarimiz. Ana shunday onaxonlarni, opa-singillarni mana shunday oqila ayollar harakatiga jalb qilish orqali oqila ayollar safini kengaytirishga biz harakat qilamiz. Bu borada qo'mita oldida juda katta vazifalar turibdi. Oila talmish muqaddas qo'rg'onning qalbi bu shubhasiz ayol. Ko'ngil butunligi, qalb xotirjamligi esa ko'p narsalarga bog'liq. Jumladan boshpanaga, ixchamgina bo'lsa-da o'z uyi, tinch oshyoni borligi ayol baxti butunligining bir belgisidir. Bunday saodat egalari bugun minglar sanog'ida. Yulduz opa, oldin mana shunaqa bir chiroyli uyda yashayapsiz. Bugun kayfiyatlaringiz qanaqa endi? Yaxshi, rahmat. Oldin o'zi qayerda yashagansiz mana shu uyni olgancha? 2016-yil xo'jayinim o'tib qolgan. 2017-yil Toshkentga kelganman. Xo'jayinim o'tgandan keyin hamma singillarim shunda yashaydi. Men ham bolalarim bilan olib keldi. Bu uyda olgancha Chilonzor 4-kvartalda singlimda uyda bir xona uyda yashaganman. Bir dona xona obshijit galerikada turganman parkda yonida. Xudoga shukr, Allohim halol luqma mana shu tarbiya qilib boqqanim uchun hammasiga meni mukofotlab mana uy berdi. Ikkita qiz chiqardim. Mana bu uy bo'ldi. Mana shu 4 yil, 5 yil ichida mana shuncha mukofot bo'ldi menga. Hech kim ko'chib kelmasdan birinchi bo'lib men ko'chib keldim. Bolalaringiz taassurotlari qanaqa bo'ldi o'sha paytda? Bolalarim hammasi xursand. Ona, onajon bir xona uyda yashagan, katta, keng, baland, hammamiz hayajonda, xursand. Propiskalar so'ralaydi, временный propiskalar so'ralaydi. Men 1 yillik propiska qilib, hammasiga bitta-bitta qilib, o'zimga ham 1 yil tugaganda yana borib, milsaxonaga propiskalar qilib yuraydim. Mana hozir mana shunday imkoniyatlar berilib, bizga mana временный propiskalar so'ramay, hamma narsa ochildi, ochiq-oydin, yaxshi, Xudoga shukr, mana shu ayollarga, O'zbekistonimiz mana shu fuqarolarga mana shunday erkinliklar berildi. Xudoga behisob shukr. Mana hozir biza qancha xursandmiz. Menga o'xshagan mana shunday boquvchisini yo'qotgan mana shunday oilalar, mana shunday ayollar qancha O'zbekistonda hozir menday oilalarning nechta bittasi hozir xursand, quvonch yoshlarida o'tiribdi. Mana hammaga rahmat. Yurtimizning epli-sepli ayollari tadbirkorlik bobida ham o'zlarini ko'rsatishga ulguryapti. Albatta, davlatning sezilarli qo'llab-quvvatlashi bilan. Masalan, 2021-yilda ajratilgan 2 trillion so'm kredit va subsidiyalar hisobiga xotin-qizlarning 200 mingdan ziyod loyihalari ro'yobga chiqdi. Bodilik Mastura opaning voha yerlarida anorzor yaratayotganini ko'rib, ha, ayol istasa tog'ni bo'ston, cho'lni guliston qilishiga ishonasan kishi. Maqsad nima bitta? Mana shetlarni go'zal bir bog' rog'larga aylantirish. Qarang, mana ko'rib turib ko'zim quvayapti-da. O'tgan yil 21 martda ekilgan mana shu anorzorlarimiz. Mana 3 yildan keyin batlar qanaqangi hosil beradi. Qanaqangi mahsulot beradi. Bu nima uchun? Avvalo yurtimizni eksport salohiyatiga ham o'zini mana shu yerdagi bizni bog'bonlarimiz, opalarimiz, singillarimiz o'zini munosib
sasını koşadı. Ben bir paylar armağan bilen yürgenme. Çünkü bağdaşçılığı degesi bulmayken. Nahat bir sahamız, bağdaşçılığımız yok alıp kesse degen fikirler bilen durgenim. Lekin min madde rahmet ki, şu hazırki gündeki yurtbaşımız birer bir sahanı etibarına ciddi kaldırmadılar da. Aval adli okutucunu maaş kançıydı. Ya ki adli şu sizi bizi sağlığımızı künçeği bulmaz, bulmuş uğraşlarımızı, doktorlarımızı öyle kançıydı. Hazırki günde karen Farg'onadan gelip maşete deyin o da okutucuyla okutucularımızı görmeye hırsan buldum. Ayol nima kadar? Eğer imkaniyat kılı verse, şirayet yaratı verse, ayol hemen arsaya kalır da. Yaşlarımızda verilirken itibar. Şu balalarına oladığın nafakalar, bu bir neçe yıllardan beri şu muamma bulup geliyken de. Bu neyem devlet hesabından tola verilişi, karen üy alaman digenge subsidiyalarda verilişi, bunlar kaysi yurtta var. Bizi şu canacan Özbekistanımızda var. Mavzunun devamı sıfatı da takitleş gerek ki 2022-2024 yıllarga mo'ljallangan biznes ayollar dasturiga ko'ra tadbirkor ayollarının ulushi hozirgi 25%'dan 40%'ga ko'payadi ve uning ijrosiga jami 8 trilyon so'm mablag' yo'naltiriladi. Dastlab men tadbirkorlik faoliyatimni o'zimiz yashab turgan xonadonimizda 5 nafar qizlar bilan kichik bir kichkinagina bir tikuvchilik sexini tashkil qilish bilan boshlaganman. Davlatimiz rahbarini biz tadbirkorlarga yaratayotgan imkoniyatlari, imtiyozlaridan va e'tiboridan foydalanib, bugun mana shu kichkinagina seximiz katta bir korxonaga aylandi. Bugungi kunga kelib korxonamizda 60 nafar xotin-qizlar mehnat qilmoqda. 2018 yili xorijdan eng zamonaviy paypoq to'qish dastgohlarini olib kelib korxonamizga o'rnatdik. Natijada yana 15 nafar xotin-qizlarimizni va kollej bitiruvchilarini bandligini ta'minladik. Bugun Andijonimizda tadbirkorlarga katta bir imkoniyatlarni eshiklari ochilganligini biz guvohi bo'lib turibmiz. Dunyoni barcha davlatlariga borib, o'zimizni tadbirkorlik faoliyatimiz bilan vistavkalarda ishtirok etish va katta-katta xalqaro forumlarda ishtirok etish baxtiga muyassar bo'lib turibmiz. Necha gektar yerda bu fermer xo'jaligi? 64 gektar yer bor. 25 gektar g'alla, 30 gektar paxta maydoni. Qolgani bog'dorchilik, tutzor, plantatsiyamiz bor. Endigi rejalar mana shu g'allalarni qo'shimcha yana oziqlantirib, bundan da yana rivojlantirib 75-80 sentnerga yetkazmoqchiman. Bug'doydan katta yaxshi daromad hosil olmoqchimiz. Albatta ayollarimizga juda ham ko'p imkoniyatlar berilyapti. Hozirda subsidiyalar ajratilyapti. Harakat qilsa, yaxshilab ishlasa, albatta baxtli yashaydi, o'zini o'ylab oladi, birovga qaram bo'lmaydi. Agar sir bo'lmasa, qancha daromad topasiz? 2021 yilda paxtani o'zidan 200 million daromad bilan chiqdik. Davlat rahbarining o'y-xayollaridagi eng og'riqli nuqtalardan biri bu qishloq ayollari. Ularni o'qitish, kasblik qilish, bandligini ta'minlash edi. Albatta bu kabi masalalar yechimga tayangani bilan ahamiyatli. Hakim opa, mana xonadoningizda shu kattagina yer qismi bor ekan, lekin uni nimagadir mana shu sun'iy ko'lga aylantirib baliqchilik bilan shug'ullanar ekansiz. Bu tadbirkorlikni boshlash uchun yoki hozir ayni jarayonda bir davlatdan kreditlar olib, subsidiyalar olib foydalanyapsizmi? Bir yil oldin 33 million kredit oldim baliqchilikka. Hozir 225 million miqdorda kredit olyapmiz va shunga yana ko'proq baliq tashlab yemlarini qilib ko'proq daromad olish maqsadida va bittagina ko'l bilan cheklanib qolmaganman. Farzandlarim voyaga yetgan uchun kichkinagina mo'jazgina choyxona qurib, uni firma qilib, kichkina oilaviy korxona qildim. Qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Albatta, hamma narsani o'ziga yarasha mashaqqatlari bor. Izlagan imkon topadi degan naqlga amal qilgan holatda shu ishni boshlaganman. Yana nima rejalaringiz bor? Parandachilikni yo'lga qo'ymoqchiman, o'rdek, g'ozlarni ko'paytirmoqchiman. Chorvachilikni yo'lga qo'ymoqchiman, novvoychilikni yo'lga qo'ymoqchiman, mahallaga issiq non bilan ta'minlash rejalarim rosa ko'p, xudo xolasa. Faqat sekin-sekin, etapma-etap hammasini tayyorlamoqchiman. Oilani qaramog'imga olganman. Qanday desam, boquvchisini yo'qotgan, u o'zimni mahallamda emas, o'zga mahallada bo'lsa ham, o'shalarni topib, mana shu oilalar xudo xolasa oyoqqa turib tiklansa, keyinchalik balki ikkita emas, to'rtta oilani o'zimizga biriktirib, bu har bir
tadbirkorni burchi deb hisoblayman. Inson qadri uchun deb hamma sharoitlarni yaratishga, eng chekka qishloqlarda ayollarni ham e'tibordan qoldirmaslikka harakat qilinyapti. Demak, siz bir qishloq ayoli sifatida bugungi kuningizdan rozimisiz? Albatta roziman, ming marta roziman. Rozilik nima uchun? Mana bitta oilani ota boshisi yaxshi bo'lsa, o'sha oila gullab gurkiraydi. Bu televideniye uchun, boshqa uchun emas. Bu chin ko'ngildagi rahmat. Prezidentimiz farmonlari chiqyapti, Xudoga shukr. Shu 30 yil oldin chiqqandami? Umuman O'zbekistonda hech qanday kambag'al qolmagan bo'lardi. O'zbekistonda hech qanday kambag'al yo'q. Kambag'al kim? Kambag'al dangasalar, tamballadan kambag'al. Hech kim kambag'al emas. O'shalarning ham uyida issiqxonasi bor, o'shalarning ham qozoni qaynayapti. Faqat harakat qilish kerak. İzlanish kerak, imkon topish kerak. Albatta, har qanday tashabbus va loyiha aniq moliyaviy manbaga asoslanganligi bilan ahamiyatli. Alohida yondashuv, salmoqli raqamlar, foydali xizmatlar. 2021 yilda ayollar tadbirkorligi dasturlari doirasida 200 mingdan ziyod loyihalarga 2 trillion so'm kredit va subsidiyalar ajratilib, 320 ming xotin-qizlar doimiy ish o'rinlariga ega bo'ldi. Ayollarning kirishuvchilik hissati hatto diplomatiyada ham qo'l keladi. Bunga tarixdan misollar ko'p. Bugungi kunda ham tashqi siyosat, xalqaro maydonlarda yutuqlarga erishayotgan, hatto elchi maqomidagi ayollarimiz bor. Yurtimizda faoliyat yuritayotgan nufuzli xalqaro tashkilotlardagi xonimlarning fikricha, O'zbekistonda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi sa'y-harakatlar jamiyatda ularning o'rnini yanada mustahkamlamoqda. Doktor Asxana, this small gift our national fabric. Thank you for my first ever. The event that the president hosted for us. Davlat rahbari tomonidan 8 mart kuni O'zbekiston ayollari uchun tashkil etilgan tadbirga taklif etilganimdan men juda xursand bo'ldim. Prezidentning nutqidan ilhomlandim, chunki u ayollar va qizlarga yordam berish bo'yicha aniq reja hamda to'liq chora-tadbirlarni belgilab berdi. Biz ayollarga mana shu kerak, biz oldinga qarab borishimiz kerak. Biz O'zbekistonning mamlakat bo'ylab ayollar va qizlar hayotini o'zgartirishga olib kelayotgan sa'y-harakatlarni olqishlaymiz. Davlat rahbari qizlar va ayollar masalasini yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasining markaziga qo'ydi. Xullas, statistik ma'lumotlarimizga ko'ra, qariyb 900 ming nafar xotin-qizlarga ijtimoiy, iqtisodiy, tibbiy, huquqiy va psixologik yordam ko'rsatildi. 2021 yilda 183 million dollardan qariyb 200 million dollargacha sarmoya kiritildi. Aytmoqchi bo'lganim, bu davlat tomonidan ko'rsatilayotgan katta e'tibor natijasidir. 2021 yilda kam ta'minlangan oilalarning 2000 nafardan ortiq qizlari oliy o'quv yurtlariga davlat granti o'rinlari va shuncha talaba to'lov asosida o'qishga kirdi. Ya'ni talabalarning 60% oliy o'quv yurtlariga qabul qilindi. 2016 yildan beri universitetlarda talaba qizlar ulushi 38% dan 50% gacha o'sdi. Bu juda yaxshi natija. Xotin-qizlarning ilm-fanga qiziqishini oshirish maqsadida keyingi o'quv yildan boshlab har yili 18 million dollar ajratiladi. O'ylaymanki, bugun tug'ilgan har qanday qiz oilasi va jamiyati tomonidan qo'llab-quvvatlansa, foydali bo'lishi, jamiyat ham o'z maqsadlariga erishadi. Men O'zbekistonning har bir hududiga borib ko'rishni, u yerdagi xotin-qizlar bilan tanishishni juda istayman. Davlat rahbari ta'kidlaganidek, asosiy maqsad O'zbekistondagi har bir qizning o'z orzularini ro'yobga chiqarishiga ko'maklashish. O'zbekiston va Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamda uning moliyalashtirish dasturlari xotin-qizlarga doimo yordam berishga tayyor. Ilgari parda ortida bo'lgan ijtimoiy tarmoq ham bugun siyosiy jarayonlarning faol ishtirokchisiga aylangan. Tan olish kerak, kezi kelsa ro'y rostligi bilan oddiy xalqning ham katta rahbarning ham e'tiborini tortmoqda. Yaqinda prezidentimiz selektorlarida juda ko'p masalalar ko'tarildi, xususan shu zo'ravonlik masalasi, qizlarning ta'limi masalasi hamda ayollar huquqlari uchun nafaqat ichki ishlar, prokuratura emas, balki umuman jamoatchilikning bo'yniga bir vazifasi bo'lishi kerak. Prezidentimiz qizlarning ta'limiga bag'ishlangan bir chiqishlari meni juda ham quvontirdi va bu haqda ham ijtimoiy tarmoqda o'zim sahifamda post qildim. Qizlarning ta'limi, ya'ni xususan shu juda ham ko'plab qizlarning ta'limiga e'tibor qaratilgan amalda o'z natijasini ko'rsatadi degan umiddamiz va o'zim tomonidan bir blogger influencer sifatida men ham o'zim shu ishlarga o'zim bir munosib ijobiy bir hissamni qo'shish niyatidaman. Qanaqa masalan shu ijobiy deganda biz bilamiz, Aqida xonim postlarida ko'pincha asosan shu tanqidiy postlarni o'qish, kuzatish mumkin-da. Doimo misol uchun tanqid qilmayman, ya'niki bo'layotgan ishni haqiqatda bo'layapti deb ayta olaman. Lekin afsuski shunaqa bir narsa borki, to'g'ri qarorlar chiqariladi, lekin qaror chiqqani bilan, u imzolangani bilan uni bajaruvchilarda gap qoladi. Ya'ni o'rta va quyi tizimda. Mana shu o'rta quyi tizim ishlash uchun ba'zida
uzurku ijtimoiy tarmoqga masala ko'tarilgandan keyin hal bo'ladigan. Ha, mana shunaqa narsa kelib qoladi. O'shaning uchun kerak paytda tanqid qilaman, kerak paytda bor ochiqchasiga yoziladi. Mana bloger sifatida erkin faoliyat yurityapsizmi? Menga hech kim hozirgacha bir to'siq qilmagan, to'g'risini aytaman. Ham ayol, ham mana shu jamiyatdagi faol bloger sifatida ayting, bugun davlatda ayollarga bo'lgan siyosat o'zgaryaptimi? O'zgaryapti, tabiiy, buni hammamiz ko'ryapmiz. Va nihoyat ayollarimiz o'zlarida bir muammolarga nisbatan davlat tarafidan tizimli e'tiborni va g'amxo'rlikni his qila boshladilar. Mana bularni hammasini e'tiborga olgan holda qonunchiligimizda bir tizimli g'amxo'rliklar, ayollarga kafolatlar kerak edi. Mana shular bugungi kunda amalga oshdi. Mana shular qonunchiligimizda shunday kafolatlar yaratildi. Mana hozir yuqorida o'zingiz aytib o'tdingiz, shu ayollarning muammolariga e'tiborlar qaratilyapti. Aynan sizning nazdingizda ko'p to'qnash keladigan va yechimini kutayotgan muammolar nima deydi? Qizlarning ta'limi. Albatta, bunga juda ham e'tibor kam edi. Qizlarni ko'p o'qitishmasdi. Ayolning farzand tarbiyasi bilan band mehnat ta'tili olishi bor. Mana bularni hisobga olgan holda ish beruvchining shu ayollarga imkoniyatlarini bir yashirin tarzda cheklashi, albatta bulardan ko'z yuma olmaymiz. Albatta, ayol kishi bilan erkak kishi teng turganda, ikkalasini oldida bir o'sha obyektivkasi, rezyumesi turganda erkak kishi foydasiga xalqigisi keladi ko'pincha. Lekin mana bugun kunda shunday mavzular ko'tarilyapti, masalan, qarorlarimiz chiqdi. Haligi rahbarlikda ayollarni masalan, har birta ulushini ko'paytirish, hech bo'lmasa bitta o'rin bosari albatta ayol bo'lishi shartligi. Ayollar ijtimoiy siyosatga, mana bugun kunda ijtimoiy muammolarimiz ko'p. Bularga albatta ayollarning nazari kerak. Ayollarni o'zi bilan qarash kerak. Ta'limga, masalan, sog'liqni saqlashga ular bunga ko'p ishi tushadi, ko'p tushunadi bu yerdagi muammolarni. Farzandi maktabga boradi, o'zi ko'p masalan, poliklinikaga chiqadi va mana shularni yechimini topishda ayol kishining ishtiroki albatta kerak. Demak, barcha yo'llar, ya'ni maqsad keltuvchi narsa bu ayoldagi qat'iyat va matonatda ham oila ham bola tarbiyasi bilan shug'ullanish, ish yoki o'qish yoki bo'lmasa mana sizga o'xshab tadbirkorlikni olib borish uchun ayolga katta bir matonat kerak, to'g'rimi? Mana shu sizdagi kuch, qat'iyat, matonat, ishonch qayerda? Dehqonlar kuchni nimadan oladi? Yerdan oladi. Farzandlarimdan kuch olaman. Fermer qachon ishlagisi keladi? Dalaga kelib hosillarini ko'rib, xursand bo'lsa kuch oladi. Davlat tomonidan berilayotgan e'tibor mana shu har bir ayolga kuch beradi, quvvat beradi. Mana shuni men o'zim ham tadbirkor sifatida his qilib turibman. Ayol oilaning, jamiyatning ustuni deymiz. Ushbu tayanchning mustahkamligi esa ishonchli kelajagimizni ta'minlaydi. Barcha sa'y-harakatlardan pirovard maqsad ham shu aslida.